Assalomu alaykum do'stlar. So'nggi kunlarda dunyodagi eng qaynoq voqealar Amerikaning Afg'onistonni tark etgani bo'lmoqda. Albatta, bu mavzu o'nlab boshqa mavzularni ochadi. Ayni paytda biz bu masalani Turkiya, Amerika, Markaziy Osiyo, Rossiya yoki Xitoy mavzusida turli xil sarlavhalar ostida muhokama qilamiz. Ammo avval Afg'onistonni bugungi kunga olib kelgan jarayon haqida to'xtalamiz. Buning uchun uzoqqa borishning hojati yo'q. Yaxshisi eng yaqin tarixdan boshlash eng mantiqlisi bo'ladi. Keling, bugun Sovet istilosi, Talibonning paydo bo'lishi, Amerika istilosi va Afg'oniston nima uchun muhimligi haqida batafsil to'xtalamiz. Avval voqealar bugungi holatiga qanday kelganligi haqida gaplashamiz. Keyin Afg'onistonning ahamiyatiga to'xtalamiz. Bir 1978-yilda Afg'oniston prezidenti Sardor Muhammad Dovud davlat to'ntarishi bilan ag'darildi. Kommunistik rejim o'z o'rnini egalladi. Albatta, bu sovetlar mintaqada amalga oshirayotgan inglizlarga qarshi tashviqot edi. Shu tarzda ular mintaqa aholisining xayrixohligini qozonishdi. Ammo hokimiyatga kelgan kommunistik hukumat odamlarning diniy va an'anaviy qadriyatlariga aralasha boshladi. Afg'on xalqi ham o'z diniga, ham urf-odatlariga juda bog'langan. Ular bu aralashuvlarni qabul qilmadilar. Mamlakat bo'ylab qo'zg'olonlar boshlandi. Shundan so'ng Sovet Ittifoqi mamlakatni bosib oldi. Ehtimol ular bu bosqinni oqibatlarini hisobga olgan holda amalga oshirmaganlar. Chunki Qizil armiya ularning nazdida mag'lub bo'lishi mumkin emas edi. Ammo afg'onlar ishg'olga bo'ysunadigan xalq emas. Ular o'sha zamonning qudratli davlati bo'lgan Angliyani Afg'onistonga bostirib kirganlarida tinchlik taklif qilishlariga, aniqrog'i tinchlik uchun yalinishlariga majbur qilishgan. Sovetlarda ham bu vaziyat o'zgarmadi. Afg'oniston xalqining urush texnikasi vaqt o'tishi bilan urushni yoyish orqali dushmanni kun sayin tarqatib yuborishdir. Ya'ni ular shoshilmaydilar. Bu sohada juda sabrlilar. Sovet Ittifoqi 9 yildan ko'proq vaqt qolgan Afg'onistonda adashganligini dastlabki bir necha yil ichida tushunib yetdi. Ammo juda yomon ahvolda edilar. Agar orqaga chekinsa, obro'lari to'kilar, agar chekinmasa, mag'lubiyatga uchrashi aniq edi. Bu chorasizlikda ular ishg'olning 3-chi yilda BMT orqali mujohidlar bilan muzokara o'tkazdilar. Urush yana 6 yil davom etdi va xalqaro hamjamiyat aralashdi va sovetlar chiqib ketdi. Ammo bu urush ikkala tomonga ham zarar yetkazgan bo'lsa-da, bu urush sovetlarga barham berdi. Sovet ittifoqi qulashining asosiy sababi Afg'onistonga bostirib kirish edi. Afg'onistonda esa sovetlar chiqib ketganidan keyin fuqarolar urushi boshlandi va Afg'oniston Taliban hukmronligi ostiga o'tdi. 2001 yilda 11 sentyabr hujumlari sodir bo'ldi. Ular buni amalga oshirgan Bin Laden sodir etganini aytishdi va uni toliblardan ularga topshirishni talab qilishdi. Taliban agar bunday narsa bo'lsa, biz bu yerda o'zimiz hukm qilamiz deb Usama Bin Ladenni Amerikaga bermadi. Amerika buni bahona qilib Afg'onistonga kirdi. Boshqacha qilib aytganda 2001 yilda Bush Afg'onistonga qarshi bosqinchilik operatsiyasini boshladi va uni doimiy erkinlik amaliyoti deb atadi. Xuddi oldin Angliya va Sovetlar borgani kabi o'ziga ishonch bilan bostirib bordi. Keyin NATO urushga aralashdi. Bu bosqinchilik AQSh tarixidagi eng uzoq uzluksiz urushga aylandi. Amerika birinchi navbatda Afg'on tinch aholidan tashkil topgan yordamchi xavfsizlik kuchlari bilan hamkorlik qildi va ular 3 oy ichida Talibonni ag'darishdi. O'sha paytda biz g'alabani erta nishonlaganiga guvohi bo'ldik, ammo hamma gap rejimni ag'darishda emas edi. Asosiy masala esa mintaqada tinchlik o'rnatish va saqlash edi. Albatta, bu qiyin bo'lgan va ular hech qachon bunga muvaffaq bo'la olmadilar. Shunga qaramay, AQSh butun dunyoda Afg'onistonda doston yozganini jar solayotgan edi. Ammo 2007 yilda birinchi bosqinchilik paytida hujralarga chekingan Taliban qayta tuzildi. Shu bilan birga Amerika kutmagan tarzda mustahkam shaklda tuzilgan edi. O'z joniga qasd qilish bombalari, har xil turdagi hujumlar kuchayishni boshladi. 2009 yilda Barak Obama hukumat tepasiga kelganida Amerika tom ma'noda botqoqqa botgan edi. Shu sababli Obama Afg'onistonga o'sha yili qo'shimcha kuch bilan 30 ming askar yuborishni e'lon qildi. O'sha payt Afg'onistondagi amerikalik askarlarning soni 68 ming edi. Boshqacha aytganda u askarlar sonini deyarli 100 mingga yetkazdi. Ammo o'sha bayonotda Obama Afg'onistondan chiqib ketish sanasini ham aytib o'tdi. Uning so'zlariga ko'ra 2011 yil o'rtalarida amerikalik askarlar o'z uylariga qaytishadi dedi. Albatta, bu chekinish sanasi yolg'on edi. Biz Iroqdan chiqib ketgan hududlarga IShID keldi. Afg'onistonda ham bu vaziyatni istamaymiz deb bayonot berdi. Prezidentligining so'nggi oylarida Obama Afg'onistonda 8400 askar qolishini e'lon qildi. Keyin u bu vazifani Trampga topshirdi.
Tramp prezident bo'lganida ular Afg'oniston masalasini qo'ynida pina tortilgan bomba kabi qoldirishdi. Prezidentligining dastlabki kunlarida bu mamlakatdagi eng jiddiy muhokama mavzusi edi. Tramp aslida Afg'onistonda bo'lishni ma'nosiz deb o'ylardi, ammo milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchi Makmaster va Pentagon uni qolishga ko'ndirdi. Ular Trampni Afg'onistonni tark etish Amerika uchun katta badallar olib keladigan qaror bo'lishiga ishontirishdi. Shuning uchun Afg'onistonda qo'shin saqlashga qarshi bo'lgan Tramp askarlar sonini ko'paytirishni istadi. Afg'onistondagi amerikalik askarlarning soni 2017 yil oxiriga kelib 14 mingga ko'tarildi. Ammo Tramp vakolatini oxiriga kelib, ular 2020 yil oxirigacha Afg'onistondan butunlay chiqib ketishini e'lon qildi. 2021 yil mayigacha qo'shinlarning to'liq chiqarilishiga doir Taliban bilan shartnoma tuzdi va Afg'onistonda 2500 askarni qoldirdi. Shu kunga qadar radikal deb atalgan Taliban bilan radikal tashkilotlarning Afg'onistonda bo'lishiga yo'l qo'ymaslik evaziga kelishib oldilar. Ammo qarorni amalda tatbiq etgan Trampdan keyin saylangan Jo Biden edi. 20 yil davom etgan ishg'ol to'liq mag'lubiyat bilan yakunlandi. Ular na bitta hukumat o'rnatishdi va na mintaqada hukmronlik qila olishdi. Ular o'zlari radikal deb ayblab hujum qilgan Taliban bilan bir stolda o'tirdilar va kelishuvga rozilik berib qochib qoldilar. Bu shunday qochishki, hech kimga xabar bermasdan bildirmay o'z bazalarini tark etishdi. Afg'onistonliklar binoda amerikalik askarlar bor deb o'ylashgan, ammo kirib kelishganida bino bo'm-bo'sh edi. Hozir bu haqida batafsil to'xtalmayman, chunki Afg'oniston haqida hali ko'p gaplashamiz va bu men keyingi videolarda yoritadigan voqealardan biridir. So'nggi voqealarni qisqacha sarhisob qiladigan bo'lsak, bir super qudratning tiz cho'kayotganiga guvohi bo'lyapmiz desak, mubolag'a yoki yolg'on bo'lmaydi. Avval Angliya, keyin Sovet Ittifoqi, endi esa Amerika. Keyingi davrda biz mintaqada Xitoyni ko'ramiz. Albatta, Xitoyning uslubi boshqacha. U mamlakatni kuch bilan bosib olmaydi, uning iqtisodiyotini egallaydi. Faqat bitta savol xayolga keladi: nima uchun Afg'oniston? Xo'sh, nega buyuk davlatlar doimo bu yerga ko'z tikishgan? Chunki Afg'oniston juda muhim mamlakat. Osiyoni yuragi deb atash mumkin bo'lgan pozitsiyada. Sharqda va janubda Pokiston, g'arbda Eron, shimolda Turkmaniston, O'zbekiston va Tojikiston. Sharqda esa kichik chegaraga ega Xitoy bilan chegaradosh. So'zma-so'z tijoratning kesishish nuqtalaridan biri deb ayta olamiz. Shuning uchun ham uni uzoq yillar davomida bosib olishga urinishgan. Bugungi kunimizga nazar tashlasak ham hech narsa o'zgarmagan. Ya'ni buyuk kuchlar hukmronlik qilishni xohlaydigan pozitsiyada. Albatta, geografik joylashuv yagona sabab emas. Mamlakatda kon qazib olish borasida ham jiddiy salohiyat mavjud. Shimolda tabiiy gaz konlari bor. Rossiya bu mintaqaga qiziqish bildirmoqda. Xitoy mamlakatdagi litiy, uran, oltin va temirni qo'lga kiritmoqchi. Barcha Yevropa mamlakatlari litium resurslariga ko'z tikkan. Bu borada ular bilan Xitoy o'rtasida raqobat mavjud. Ammo bundan tashqari Xitoy mis konlarini ham istamoqda. Aslida qo'lga kiritdi ham. Ular Afg'oniston hukumati bilan 30 yillik shartnoma tuzishdi. Mis konlarni 30 yil davomida ishlatishadi, ammo urush sababli ular shu paytgacha mis qazib ololmadilar. Tramp bu masala to'g'risida bir necha bor gapirgan. Siz uning boshqaruv mentaliteti haqida ozmi ko'pmi bilasiz? U prezidentlik davrida o'zini xuddi ishbilarmon odam kabi tutgan. U har bir qadamini evaziga qancha foyda ko'rishni hisoblash bilan qaror qilardi. Biz bu yerda Afg'onistonda trillionlab dollar sarfladik, lekin Xitoy mis konlarini egalladi deb bir necha bor shikoyat qilgandi. Bir necha yillar davomida Amerika bu masalaga yechim izladi. Ular Afg'oniston konlarini Xitoy bilan raqobatda muhim deb hisoblashdi. Hatto bu masala bo'yicha izlagan yechimlariga Erik Prins nomi ham aralashgan. Erik Prinsni taniysiz. Amerikadagi yollanma askarlar akademiyasining asoschisi. Shunga qaramay, kompaniyaning taniqli eski nomi Blackwater. Erik Prins Afg'on urushini xususiylashtirishni Oq uyga taklif qildi. Boshqacha qilib aytganda, u tezkor qo'shinlarni kazarmaga qaytaring va biz kiraylik dedi. U shunday yo'l bilan Afg'onistonning barcha mineral xom ashyolarini nazorat qilishimiz mumkin degan katta taklif bilan chiqqan. O'sha paytda ommaviy axborot vakillari Prinsning Afg'on rejasini Britaniyaning East India kompaniyasi bilan taqqoslagan. Taklif ko'plab reaksiyalarga sabab bo'ldi. Shuning uchun Oq uy Prinsning taklifini rad etdi. Prins Afg'onistonni Iroqqa o'xshatgan bo'lishi mumkin, lekin uning taklifi qabul qilinmaganligi uchun shukr qilsa arziydi. Afg'oniston butun Sovetlarni, keyin Amerikani mag'lub etdi. U boshqa joylarga o'xshamaydi. Hatto uning geografik tuzilishi ham bir armiya hisoblanadi. U dunyodagi eng og'ir geografik sharoitlardan biriga ega va mamlakatning 3dan 2 qismi tog'lar bilan qoplangan. Tog'lar yerdan 6000 metrgacha balandlikka ega. Mamlakatda cho'llardan tortib to'zich o'rmonlarga qadar har qanday qiyin sharoitlar mavjud.
Operatsiya u yoqda tursin, sog'lom transport imkoniyatini yaratish ham juda qiyin. Xullas, prins masalasini cho'zmasdan Afg'onistonni Xitoy va Amerikaning jang maydoniga aylantiradigan yana bir masalani ko'rib chiqamiz. Bu Amerikaning dahshatli tushi bo'lgan bir avlod yo'l loyihasi. Boshqacha qilib aytganda, yangi ipak yo'li loyihasi. Xitoy Afg'onistonni bu loyihaning muhim ustunlaridan biri deb biladi. Xitoy Pokistonning iqtisodiy koridorini Afg'onistonga qadar kengaytirmoqchi. Bu yerda 62 milliard dollarlik potensialga ega koridor tashkil etiladi va uning birinchi qadami Qobul-Peshovar avtomagistrali hisoblanadi. Bu avtomagistral qurilishini Taliban ham mamnuniyat bilan kutmoqda. Agar Taliban nimagadir qiziqish bildirayotgan bo'lsa, u bo'ladi. Chunki kundan-kunga mamlakat Talibanlar nazorati ostiga o'tmoqda. Amerika bu avtomagistralning ishga tushishini oldini olish uchun qanday choralar ko'rishni bilmayman. Ammo Taliban ma'muriyati va Xitoy rasmiylari Qatarda kelishuvga erishdilar. Xitoy Afg'onistonning barcha transport infratuzilmasini o'z zimmasiga oldi. Endi bundan keyin nima bo'ladi, vaqti bilan ko'ramiz. Amerika Qo'shma Shtatlari chiqib ketishi bilan Talibanlar qishloq tumanlarini birma-bir nazorat ostiga ola boshladilar. Endi bu masalalar qisqa vaqt ichida yopilmaydi. Shu sababli keyingi videolarda Afg'onistonni har tomonlama yoritib boramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Allohga omonat bo'ling.